Ha, Turob aka, bozordan qush olib kelyapsizmi? Ha, Omad, zo'r savol oldim 1 millionga. Nar ekan. Ye, sizni aldab, bu nar emas, moda-ku bu. Keling, ko'rib beraman. Aldamasa kerak, uchirib yuborma tag'in. Turob aka, bunaqa sodda bormi? Ha, ko'tiga uflab bilib beraman. Ha, Omad, uflamayver. Ah, Turob aka, ko'zim. Omad, otga minishimga qarash bor. Ha, hozir. Otga chiqolmasang, kim qo'yibdi otga minishni ko'tarilib? Qani, chopchi. Ne to'xtamaysan? Mana uchun o'zing kelasan. Omad, bugun senga bir omadsiz kun bo'ldi-da, uyga qanaqa ketasan? Kiyimingni qara. Bu kiyimni taksi ham olmaydi. Dodamni chakmonlari bor, beraymi? Sal eskida faqat. Mana shu. Iya, aka, ziyoratdan chiqyapsizmi? Ustimdan kulyapsizmi? Haydang mashinani tez. Iya, mashina ham zavat bo'lmaydi. Ishqilib yuvib chiquvmidingiz? Nimani? Ko'zingizni. Kalaka qilyapsizmi siz ham? Boring. Boshqa taksi chaqiraman shekilli endi. Voy, tushishi bilan zavat bo'lib ketdi. Omadsiz bola ekanda. Voy, qanaqa ketaman endi, yalang'och bo'lib qoldimi? Ha, Turob aka, boya uchirib yuborganim ushlab oldingizmi? Ha, yo'q, bozorga qaytib borib 2 millionga dahshatini oldim. Yana aldab modani tiqib yuborishdi. Keling, tekshirib beraman. Yo'q, kerak emas. Qo'ya qo'y, qo'ya qo'y shu narsani. Tiring, bitta uflayman, bo'ldi, qarang. Endi haddingni oshding, Omad. O'li agar qo'ling sinsin, Turob.